bu uyimizni narxi sizlar o'ylaganchalik qimmat emas zelеnый zona hamda yozgi oshxonalar bor ana endi sizlar bilan ichkarisini ko'rib chiqamiz ichkariga kirishimiz bilan katta xol, bu yoqdagi xonamiz oshxona bo'ladi oshxonamiz orqali orqa hovliga o'tishinglar ham mumkin xonadonimizni maydoni 2 sotix qavatlarining soni 2 etaj bu yoqda bo'lsa 1 etaj sanuzeli joylashgan uning yonginasidagi 1 xonamiz kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona hattoki o'zini sanuzellari ham bor bu yotoqxonamizdan ham orqa hovliga o'tishimiz mumkin ana endi sizlar bilan ikkinchi mehmonxonani mehmonxonanik'r chiqamiz judayam chiroyli obbo ustalar narsalarni qoldirib ketibdi bu yoqda bo'lsa podvaliga tushasizlar ana endi sizlar bilan ikkinchi qavatni ko'rib chiqamiz ikkinchi qavatdagi uchinchi xonamiz yana bitta mehmonxona ana bo'lmasam bu yerda ham narsalarni qoldirib ketgan keyingi xonamiz yana bitta kattalar uchun mo'ljallangan yotoqxona bu yotoqxonamizni o'zini санузел ham bor ekan xonalarni soni beshta санузелlar to'rtta xonadonimizni narxi bir yuz ellik besh ming dollar toshkent shahar sergelida joylashgan arinter o'ninchi metro bekati bu yoqda esa ikkinchi qavat sanuzel bu xonamiz uchun mo'ljallangan yotoqxona <laughs> layk bosib do'stingarga jo'natishingizdan chiqmasin to'liq ma'lumot uchun shu nomerga telefon qilishingiz mumkin